Sağ ol. Gaziantep. Endi hamma shopirdi ham imkoniyat yetarli emas Yevropaga kirish uchun. Bilasizlar, viza muammo. Quduqdan suvni chiqardim, yaqin 13 metr chuqurligi ekan. Ha do'stlar, zo'r unishadim mana. Bu ham shu oxirigacha yutib yubordi-yu. Yurdi mana. Tuzaldi mashinasi. Ha bo'ldi, bo'ldi. Aziz do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Belarus Respublikasi Kaminovok chegara postidaman. Litvaga taxminan 300 metr, 400 metr qolgan. Xo'p, muammo shundaki, 4-chisladan beri mashinalarda chiqishi qiyinlashib qolgan. Deyarli chiqmay qo'ydi. Kayfiyatimiz yo'q yuribmiz, lekin hamkasblarimiz bor ekan, mana inshaalloh vaqtni chiroyli o'tkazyapmiz. Yevropada ishlaydigan o'zbekistonlik hamkasblarimiz bilan tarvuz xo'rlik qilamiz. Alisher aka ormang. Biz salomat bo'lamiz. Namangan viloyati Kosonsoy tumanidan. Rustam akamiz. Namangan viloyatidan. Hamdam akamiz. Farg'ona viloyati Toshtog' rayonidan. Kimniki bu Volvo? Hamdam aka siznikimi? Rustam akamniki, ha, Rustam akamniki. Qale yaxshi kelib oldingizmi? Yo'q, qulab olib kirib ketaman, xudo xolasa. Ha, ana ana. Yaxshida. O'zbekistondan kelayotgan hamkasblarimiz Hamdam akamning nomerini qoldiraman. Agar mabog'ida keladigan bo'lsanglar, ishonchli, yaxshi shopir akalarimizdan mashinalarni ichkariga olib chiqib, endi hamma shopirdi ham imkoniyat yetarli emas Yevropaga kirish uchun. Bilasizlar, viza muammo. Shuning uchun Hamdam akamiz mana o'zlari olib kirib, olib chiqib beradilar. Xudo xolasa xizmatlarimiz hammalaring uchun qo'ldan keyincha xizmat qilamiz. Qo'rizimiz. Tarvuzni ham zo'rin talablar va. Era. Keliniga tarvuz emas. Kimga kelsa endi? Chana. Kengrat. Tojikiston Respublikasidan mana olganmiz. Arkadash. Bizni nima deydi, otib rahmat. Eyvalloh, tashakkur. Loki. Mazasi zo'r ekan. Mazasi zo'r ekan-a? Tojikistondanmisiz? Ismingiz kim? Qo'jon Rustam. Rustam aka. Ha, Tojikistondan bor. Tamam, bu. O'zbekiston. Nima deydi? Boskan. Ey, rahmat. Birinchi ko'rdim aytdi. Turkiyalik arkadaşımız. Arkadaş, ruscha bilasiz-a? Gaziantepdan. Yo'q, nozbil turkish. Keling, keling, ayt. Sağ ol. Gaziantep. Qayerga videoga chiqyapsiz aka? YouTube. Amir, Tojikiston. Tojikiston. Sağ olun aka. Tashakkur. Sağ. Turkiya selamlar. Turkiyalik arkadaşlarımız. Namangali ustozim bo'ladilar. Boshqadan tanishtirib olingizmi? Namangan viloyati Qo'rg'on tumanidan qishloqdanmiz. Bag'baxtiyor aka va Rustamjon aka ustozlarimiz bo'ladilar. Mana. Shogirdlari. Qanchadan bir shogirdsiz? 2 yildan beri, xudo xolasa bularga shogird. Hali ham duo bermadim sizlarga. Yo, duo bermay turaverishsin aka. Bo'ldi endi. Yo, tonni kiydirmayapsizmi? Yo, endi tonni kiydirib, xudo xolasa endi olamizda aka. Tonni kiydirsangiz, duo berib yuboradi. Aylik, xudo xolasa. Inshaalloh nasib qilsa, xudo xolasa duolarni olamizda. Ha. Yaxshi o'rganingda. Kirasim ichkarigisiz ham? Yo, yo, hali endi chiqib ketsak viza olsak kirasiz. Biz vizamiz mana shu Belarusiyaga chiqamizda. Ha, yaxshi. Qiyin joyga chekanda? Ha, qiyin joygacha. Hamdam aka 5 dan boshlanib ulgisizmi aka? Inshaalloh ulgimiz. Bolalar bor, yaxshi-yaxshi bolalar bor. O'zimiz ham tinmay xizmatdamiz aka. E, sog' bo'ling. El xalq xizmatdamiz. To'g'rimi aka? Mana te kelyapti, hozir 3 tasi kirdi. Ha, ha. 4 tasi kirdi. Qaygacha borasizlar endi mashinalarni olib? Xudo xolasa Shavlayga yukchadi, i yuk qatta yuklanadi. Kamnusda yuklanadi. Ha. Inshaalloh.
Azizlar, quduq bor ekan mana bu yerda. Quduqdan suv ichib ko'ramiz. Shelagi ham og'ir, og'irligi pastiga anaqa temir qo'ygan ekanda. Quduqdan suvni chiqardim, yaqin 13 metr chuqurligi ekan. Mana suv naqa tanaq bo'lar ekan. Afsuski ichida bir dona qo'ng'iz ham bor ekan. Mayli, bu suvni endi to'kib yuboramiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, sen ham bir rolasanmi? Ha? Balıklarını üstüge kotur basıp etip değil mi balığa bu? Bu balık diyem ilmak ilmek yani. Ad dostlar zor unuşadım bana. Yani şu ahire geç yutu varıp diyo. Şu çıkar olay. Şeriler hem geldi bana. Привет. Assalamu alaikum. Assalam. Как дела? Да, как у вас? Хорошо. Чё? Ловить пришли, да? Нет, просто поздороваться. А, спасибо, спасибо. А вы как, что вы? Я поймал этот небольшой, вон внизу, маленький. Ну и как? Чё, я вас жду уже 4 часа, одиночка здесь ловлю, ничего. Kurbandığı malinko. Da. Assalamu alaikum. Ya aleykümselam ana bitti. Hamkasbimiz geldi. Sağlar yaxşımı? Qızımısız? Sağlar yaxşımı? İşləriniz yaxşımı? Qayırdan səki? Özbekistondan? O, haydovçumusuz? Ha, şopurmu? Ha, mana hamma şopurlar dardı bir. Vaqt dardı. A kaq maşina nazar? Maşina kirib ketdi. Kirib ketdi maşina? Xudo xolasa yuqo çürüb çıxsa indi aki bu yerga. Özbekistonga. Universal driver. Na YouTube-da. И TikTok. А вы то видео выпустили, которое да, есть? Да, да, да. Да, все, спасибо.
Малек. Как тебя зовут? Рома. Рома, да? Цыган. Удачи тебе, Рома. Универсал драйвер. Мені сіген милетіге мәсіп обуначыларым. Ребята, нашли? Зайдите в ТикТок. А вы нас в ТикТок выкинули? Нет, на Ютуб, да. Не могу найти. Вот это я, это мой канал. Так. Akamizga Vashimkentda bağlar çıktı. Tartın! İlinin kaldı. İlin de mi? Yani. Üzülüp kaldı mı? Akamizin keyfiyatı. Şubam getirdi şimdi bana. Var mı da zapası? Var mı yana zapas ki? Eski uzatıcılar balık olup oturup biz sizi yerik etkenimden bana Belarus'u gölerimiz geldi. Сколько тебе подписчиков? У меня 219, я одежду продаю. Одежду продаешь? Бля, да. Приветствую. Добрый день. Это у тебя сколько? 132? Мало, а у тебя? Мало, мало. 38, да? Мало. Вы на каком классе учитесь? А? На каком классе? На первом курсе. Первый курс? Ну, да. У вас техникум, да? Да, мы колледж. Колледж называется. А вы сами откуда? Из Ташкента. А что водит? Столица Ташкента знаете? Да. Кто знает столицу Ташкента? А это где? В Центральной Азии находится. А, нет. Не знаете? Нет. Дослан, мне, я на Бермарте, Шарманда был, я пиздамана. Коллеги зовут Ян Боларан Бермарте. Либо вы география не ходили учебу, да? Нет, мы просто не изучали такого. А-а-а. Вот. Это... Можете свой канал дать? Да. Bo'ldi, yetadi. 20 kilocha baliq tutib oldik. Mashinamiz do xolasa bugun chiqib qoladi. Kvartira yotib zerikib ketdim. Bitta akamizga yordam kerak ekan. Zamoga element ishlamayapti. Hozir ochamizda Nissan. Qanaqa edi markasi? Bilasiz, Nissan mashinada. Elementini ochib turib birinchi yordamni ko'rsatam. Bo'ldi-yu, elementini chiqarib oldik-yu, osonlikcha mana. Endi bu elementin ichida hamma ish. Endi ochib turib to'g'rilaymiz. Mana elementi. Hazır şunu payvanda doğrulayımız. Eğer element içine az yine serdur tomuzu koyduğum bulsak smaske. Bu yakşı, fayda verirdi. Thank you.
Aziz dostlar, yomon emas. İşimiz netice verdi inşallah. Şimdi qayta yığıp qoysak bo'ldi. Mana orqa tomondagi elementni ikkinchi samorezni qotirish rosa qiyin bo'lyapti-da. Shuni qotirib olsak ish bitadi mana. Bu yoq bir tomoni qotirildi, ikkinchi tomoni orqa tomonda turibdi. Atyorkamizni ham iloji boricha qishdirdim, imkoniyatdan kelib chiqib sharoitlar zo'r emas. Hop, mana bo'ldi. Tez ortib ko'raylik-a. Hozir shu joyda dadam rahmatlini Alloh rahmat qilsin, dadam meni birinchi ustozim bo'ladi texnika bo'yicha. Bir gap esimga kelib qoldi hozir. Qo'rislar agar motor yig'adigan bo'lsa, doim bitta bolt yetmay qoladi yoki bitta shayba bittagacha yetmay qoladi. O'zbeklar yig'adigan bo'lsa bitta ortib qoladi. Haqiqatda menda ham ortib qoldi. Demak, toza o'zbek ekanman. Qaydan? Hammasida to'ldi, bitta yetmay qoldi. Albatta hazil, buni joyi bor, qaydatib turibdi hozir. Qanarda yaqib qarasam topiladi. Hayotda nimaga qilmoqchi bo'lsam, doim qo'llab-quvvatlab qila olasan, seni qo'lingdan keladi deb tirgach bo'lib turardi. Qila olmaysan, qo'y demagan hech qachon. Sen qilasan. Sen eplaysan deb. 5-sinfda sınıfta okuyanımda 24 maşinamız bulardı. Şu maşinanı uzun tuzatıp tayyorlab yerdemen işki keçilerge tayyor koyardım. Minip uşak kışlağımızda çıkış kısmı geçe minip borardım. Volga katta maşina bilesle oyak yetmiydi. Uniyam yolunu topkendim. Kiskine yine töşekşemiz borardı. Yastıkçı Töşek deyimiz deyindi, ancak şey varsa töşek deyilerdi. Şunu koyup alıp tagimge. Şunu kütarip kaytip ilerdim ki yarım yolda. Çünkü avtobaza geketip basa bu töşekim kaytip gelmezdi. Şoförler işle doğru çağırdı. Şunun için kaytip geliş şartı bilen ayam. Kaytip hop geken deyirdi. Şu töşekimde koldum ya kısalap kaytip ilerdim ki 600-700-1 km masofadan. Şunu akılıp teknikege yoshligimdan qiziqqanligim meni hayotda ko'p narsalardan ko'p qiyinchiliklardan chiqib ketishimga yordam beradi. Chunki texnikaga qiziqmagan odam bu sohaning ichida yura olmaydi. Texnikaga avvalambor qanaqadir muhabbatli bo'lish kerak. Do'stlar, Alloh fazli bilan mana mashinani tuzatib berdim. Yürüdü bana. Güzel aldım makinesi. X-Trail makinamız. Oldu, hamması joyda. Hani şimdi üge kesilgen bol orada. Hop. Не, я не возьму его. Не, хоть пиво пойдешь возьмешь. Брат, это простая дело для нас. Ну все равно, зачем? Лучше.
чисто пойдешь, он пиво возьмешь. Я не пью. Ладно. Что-нибудь, печенье возьмешь, какое скушаешь. Осторожно. Добро. Ладно, спасибо. Спасибо.